Assalomu alaykum, Abdulaziz Us kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, Kia Motors'ga keldik. Ya'ni mendan ko'pchilik so'ragan edi, Abdulaziz, Kia haqida ma'lumot bering, Kia nima bo'ldi yoki hali Kia bizga kelmasidan Kia'ni yetdik, nima deb o'ylaysiz, nech pul bo'ladi? Bu kommentariyalar albatta, kommentariyalarning hammasini o'qiyman do'stlar. Kommentariy yozishda to'xtamanglar, har bitta kommentariyaga javoblar bor. Do'stlar, bugungi videomizni tushundinglar, xudo xohlasa kanalimizda yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz yangi videolardan xabardor bo'lasizlar. Bugungi videoyimiz qisqacha faqat narxi va komplektatsiyasi haqida bo'ladi. Sababi ichkarida. Qolganini video davomida bilasizlar. Qani bo'lsam videoligimizni boshladik. Voy aytgancha do'stlar, bitta narsa esimga tushib qoldi. Instagram kanalimizga obuna bo'linglar. Men hech ham eslatib o'tmasdim sizlarga. Nimaga Instagramga obuna bo'lamiz? Do'stlar, Instagramimizda har kungi syomkamiz jarayonlarini albatta story yoki jonli efir tarzida qilib o'tamiz va postlar ham bor. Do'stlar, albatta Instagramga o'tinglar, podeshka qilinglar. Abdulazizni Instagramdan ham ko'taramiz. Qani bo'lsa men ketdim, bo'ldi, tugadi o'rtoqlar. Assalomu alaykum. Assalom. Hop, endi avtosalonga keldik. Bugun bizga kim tushuntirib ko'rsatib beradi? Seni price emas. Ha, price'dan. Bo'l, unda biz shu price'ni o'zidan tekshirib ko'rib, hammasini aytib o'tamiz. Xo'p, do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, orqamizda Kia Seltos turibdi. Sizlarga va'da qilingan, ya'ni Kia'dan narxlarni chiqaramiz. Do'stlar, ko'p o'ylagan edinglar, nimaga narxlarni Abdulaziz chiqarmayapti, oldindan aytmayapti. Mana avtosalonga keldik va avtosalondan ko'rsatyapmiz. Menimcha sizlarga yoqadi degan umiddaman. Xo'p, do'stlar, bugungi videoyimizda nimalarni aytib o'tib ketamiz? Asnamnoy, ya'ni asosiy aytadigan joylarimiz, buni komplektatsiyasi va buni narxlari. Biz ko'p komplektatsiyasiga to'xtalmaymiz, to'liq xarakteristikasini aytmaymiz, nima qanaqa. Chunki bu hozir Rossiyadan kelgan varianti bilan bizda chiqadigan varianti boshqacha bo'ladi. Ya'ni komplektatsiyalarda farqi bo'ladi, xarakteristikalarda farqi bo'ladi. Ya'ni bunisi turbinaviy bo'lsa, bizda atmosferli motori bo'ladi. Misol uchun, kelinglar undan ko'ra men komplektatsiya bo'yicha sizlarni tanishtiraman. Bu yerda lyuksimiz bor. Lyuksimiz 229 million 900. Do'stlar, lyuksimiz 229 million 900 bo'yotdi. Style degan komplektatsiyamiz bor, 252 million 900 va prestijimiz bor. Prestijimiz 279 million 900 ekan. Do'stlar, yana to'liq tarzda yana ko'rasizlar buni, lekin menga dizayn tarafidan albatta mashina yoqdi. Men yomon demayman. Mana bu nima deydi, LED simon lampalarni o'zingizlar ko'rayotgan bo'lsangizlar kerak. Mashinamizni yana to'liq ko'rsatamiz. Xudo xohlasa kommentariy yozib qoldirasizlar. Bu mashina O'zbekistonda ishlab chiqarish, ya'ni Jizzaxda ishlab chiqarishni boshlagandan keyin biz shuni to'liq obzorni qilishimiz kerakmi, yo'qmi? Shuni yozib qoldirasizlar, biz obzor qilamiz. Qani bo'lmasa Kia K5ga o'tamiz. Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bu mashinamiz Kia K5 bo'ladi. Kia K5imizni ham komplektatsiyalari ko'p, ya'ni bu yerda hozir ko'rayotgan bo'lsanglar, 6 ta komplektatsiyada bor. Men sizlarga yana eslatib o'taman, bu yerda hech qanaqa obzor bo'yotgani yo'q, faqatgina avtosalonga keldik, avtosalondan narxlarni ko'rsatamiz.
Avzor qilmasligimizning sababi yana bir bor aytib o'taman. Hozir bu yerda avtosalonda turgan mashinalarimiz bizning O'zbekistondan ishlab chiqariladigan komplektatsiyalarga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni boshqacha bo'ladi. O'shaning uchun hozir obzor bo'lmaydi. Obzorga sabr qilib turasizlar. Qo'limdagi qog'ozlar bor. Shu qog'ozlar bo'yicha sizlarga hozir to'liq ravishda aytib o'tib ketaman. Xo'p, bu yerda birinchi komplektatsiyamizda komfortimiz bor. Komfortimiz 249 million 900 ekan. Lyuksimizning yana biri bor ekan. Lyuksimizning ikkinchisi 279 million 900 ekan. Xo'p, prestij komplektatsiyamizdagi 293 million 900 va style degan komplektatsiyamiz bor. Style komplektatsiyamiz 343 million 900 va GT Line eng oxirgi full desa ham bo'ladi. GT Line komplektatsiyadagi 369 million 900. Do'stlar, bu yerda ko'plab savollar tug'ilishi mumkin. Bu yerda orada katta summa bo'lib ketyapti. Ya'ni nimasida farq qilishi mumkin? Albatta, bularni kutib tursanglar, tez orada O'zbekistonda ishlab chiqarilsa, yana bir qaytarib o'taman, obzorni qilamiz. Hozir ko'rganingizlar, mana shu Kia K5 bo'ladi. Hozircha bizda 2 xil, ya'ni 2 ta modelda Kia Seltos va Kia K5 bor. Va bularni motori haqida ozgina aytib o'tib ketaman. Oldingi Seltosimiz haqida aytib o'tib ketmanman. Qaranglar, Kia K5 da 2 litr obyomda 150 ot kuchiga ega benzinli avtomat, ya'ni avtomat korobka bo'ladi. Ikkinchi xili 205 vatni GDI deyapti. 205. Men hozir buni aniq bilmadim. Biladiganlar albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. GDI deyapti. 194 ot kuchiga ega benzinli, bu ham avtomat korobka. Uni ham, ya'ni oldingisini ham, buni ham oldi tortuvchi ekan, ya'ni privit ekan. Do'stlar, shu joyida men Seltosni aytib o'tib ketmagan edim. Seltos haqida ham shunday bitta ma'lumot berib yuboraman, motorlar haqida. Seltosimiz 2 litrli atmosferli motorda bo'ladi va benzinli korobkasiga keladigan bo'lsak, variator bo'ladi. Variator nimaligini menimcha tushunsangiz kerak deb o'ylayman. I uni ham oldi tortuvchi bo'ladi. Menimcha bugungi qisqacha obzorimiz, ya'ni narxlari bo'yicha sizlarni tanishtirdim. Do'stlar, yana avtosalonni ichkari taraflarini ham ko'rasizlar. Agar o'zingizlar mashinani to'liq ko'rmoqchi bo'lsangizlar, avtosalonimizga kelasizlar. Mana Sergelida joylashgan, kim bilmasa, yana telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Tanib olmasam, mashinamizni ko'rasizlar, videomizni tugatamiz.